kichkina Bitta bo'ladi. savol bor. Birinchi shu qaralayotganda nimaga e'tibor berish kerak? Yangi va dehqonchilik boshlayotganda nimaga, masalan, ekdi, o'sib chiqishdi bo'lsa nimaga asosiy ahamiyat berib turish kerak? Endi bu yosh bo'ladigan narsada Ha. bo'ladi-da, xudo xohlasa. Keyin mana shunaqa tomchilatish, sug'orish mana shu bo'ladimi endi? Ha, mana shu. Mana shunda hozir sug'orilyapti. Ha, mana shu yerga 10 tonna suv qo'ysak yetadi. 10 tonna suv yetib ortadi. Agar arig'idan qo'yib turgan bo'lsangiz 50 tonna qo'yasiz. Oo. Necha kunda suv beriladi? 4 kunda, 3 kunda beriladi. 4 kunda, 3 kunda beriladi. Ko'taraveradi bular. Bu 38 mun qaranglar, bitta narsani juda ahamiyat berasizlar. Tepada ko'rsatyapti, datchisi pastda turibdi. Bu bitta navdan, mana shu bitta ko'chatdan necha kilo bodring chiqadi? Anchadan beri shu sohada bo'lsangiz. Demak, kuni ora mana shunday qilib o'rab chiqish kerak. Ha. Ko'rgan bo'lsalaring, mana o'rab qo'yishgan ekan. Xuddi mana shu stilda. Akalar, Wi-Fi Smart, Smart Android 8K oddiyrog'i. Eng oddiysi, xullas, televizorlar assortimenti bor, kimga qiziq bo'lsa bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Dastavkamiz bor, butun O'zbekiston bo'yicha kelishilgan holatda. Narxini aytmaymiz, sababi kunda har xil narx bo'ladi, o'zgarib turadi. Shuning uchun aloqaga chiqa olasizlar bexijolat. O'zim dastavka qilib beraman. Vodiy ichida bemalol o'zim qo'llaringizga topshiraman. Vohaga BTS pochta orqali yetib boradi. 3 kunda vohaga, vodiyda 1 kunda yetib boradi. Aloqaga chiqa olamiz. Bo'lmasam endi hozir do'stlar, bundan tashqari kelib bitta bodringni ham ko'rsatib chiqaman. Xo'p, mana do'stlar, endi ichkariga kirdi. Endi aka, ismingizni ham so'ramayapman. Assalomu alaykum. Meniki Ixtiyor. Ismingiz? Va, anaqa. Ismingiz? Obidjon. Obidjon aka. Necha sotik qanaqa hisoblanadi? Bu 22 sotik. Uzunligi hozir necha metr bo'ladi? 100 metr. 100 metr. Enichi? Yani 22 metr. 22 metr. Faqat bodring ektilaring. Faqat bodring. Dekabrga tayyor bo'lib qoladi. Dekabrga albatta, dekabrga. Noyabrda 20larda tayyor bo'ladi. Ya'ni 15 kunda uziladi-da. Keyin mana shunaqa tomchilatish, sug'orish mana shu bo'ladimi endi? Ha, mana shu. Mana shunda hozir sug'orilyapti. Kunda yoniq turadi. Ha, endi chanqaganda qo'yiladi-da endi. Ammo tay nami qurib qolsa qo'yib yuborasizlar. Ha. Birdaniga sug'orishdan ko'ra tomchilatish sug'orish foydalimi yo foydasizmi? Albatta, albatta. Nimasiga foydali? Qanaqa, cho'ntakkami yo suvgami? Nafaqaga 10 tonna suv qo'ysak yetadi. 10 tonna suv yetib ortadi. Agar arig'idan qo'yib turgan bo'lsangiz 50 tonna qo'yasiz. Oo, demak, arig'idan ketadigan bo'lsa 50 tonna suv ketadi. A, bag'dan o'zi obechni nimadan qo'yadigan bo'lsa, shlankadan qo'ysangiz 10 tonna ketadi. Gaz bor ekan, yaxshi suv bor ekan, ko'z tegmas, ilohim barakali bo'lsin. Asosiysi quyosh bor, ochiqroq zo'r. Ana vakuumli ekan, salafalaringiz yaxshi. Salafalar ham e'tibor beramiz, vakuumli ekan. Ammo zo'r ko'chatlar yo'q, ko'z tegmasin birinchi bo'lib. Endi bu 3 kunlik kiyillik. Nima degani? Misol narigida boshqacharoq, bunda boshqacharoq. A, sorti. Yo'q, sorti emas. U 3 kun ilgari ekilgan, bu 3 kun keyin ekilgan. Ha, kelgan, ha. 3 kun avval ekilgan kiramiz hozir. Ata o'zi chiqdimi o'zi? Ha, yuraverasiz-da. Endi ata ayollar ishlayapti, nima bezovta qilib qo'ydi? Ha, ha, bemalol ishchilar-ku ular. Bo'ldi, xo'p bo'ladi, xo'p. Ilgari kun televizordan kelardi, ruxsordan. Sizgami? Maladiz, mana endi ikkinchisiga ketyapsiz. Xudo xohlasa ruxsordan chiqibdilar kechagi kuni. Ruxsor degan vodiyda telekanal bor, radiosi ham bor. 24dan chiqdik. Endi bu yerda ishchilar ishlayapti, imkon qadar ishchilar olmaymiz, bag'da olamiz. Yo, bu yo, bag'da olaveramiz endi. Yo, yo. Bu 3 kunlik vohlida. Bu 3 kun oldinroq ekilgan. Mana chapga yuravering, chapdagini ko'rsataveraylik. Bu уже suv berilmayapti ekan-a bu. Yo, berilib. Navbat menga keldi. Necha kunda suv beriladi? 4 kunda, 3 kunda beriladi. 4 kunda, 3 kunda beriladi. Xo'p, mana bu gradusni ekan-a? Ha. 38 bo'lish kerakmi? Yo'q, shart emas uni. Hozir 38 ko'rsatib turibdi. Nima yo'q, quyosh bor-u. 40 gacha ko'taraveradi. Bu 38 mun qaranglar, bitta narsani juda ahamiyat berasizlar. Tepada ko'rsatyapti, datchisi pastda turibdi. Ya'niki pastligini ko'rsatyapti tepada. Yo'q, tushundim, demoqchimanki, mana nav, mana yer bir qarich pastdagi narsa muzlab qolmasligi uchun o'sha gradusning datchisi pastda bo'lar ekan. Omaq qoyil omaq. Hosilni ham ko'ring ana. Hosil beribdi. Ha, boshladi xudo xohlasa.
Mana shu hosili mana ikkita turibdi. Bu tomonlarda ham katta turib qopdi. Ha, endi bular 3 kilo bor. Mana maytni qarang mana. Bitta nimasi shoxi ham quyib-quyib qolar ekan-da. Ha. Bu bitta navdan mana shu bitta ko'chatdan necha kilo bodring chiqadi? Anchadan beri shu sohada bo'lsangiz. Hiç qiziqamiz, yarim kilo, 1 kilo mu? Yo'q, bu 3 kilo, 4 kiloga chiqadi bu. Bu hozir bu tepagacha chiqadi bu ya, to'g'rimi? Ha, tepadan ham o'tib ketadi. Tepadan ham o'tib ketadi. Qaylib ham tushadi hali. Qaylib ham tushadi. 3 kilo bo'ladi. Ha, eng kamida. Eng kamida, demak 5 kilogacha olsa bo'ladi. Bu ham xuddi shunaqa 100 metrga xuddi shu 1 2 1 xil. Yani 22 metr. Yani 22 metr. Demek buna kadar navesiye kekende 3 tali eken navesi. Ha ha. Navesiye kekende 3 tali eken. Yani o nalak diyen bu var 1 tali eken. O orka tarafta durdu. Ha ha. Bu ekeldi o. Ha ha. Kek ekelgen o sıra. Bunge kadar geldi sıra. Bunu kaçan bu maşa ayda okurge tayyor buladın mı? Satışta başlayasın mı? Ya 20'lerde kuda kalırsa. 20 gen koymayamaz. Maşalar Türk'ün 5 günde tayyor oladı maşalar. Bana maşalar olur mu ana? Ha. Mana mashlar borib mana. Mana mashlar, mashlar 4 kun, 5 kun uzoquna tayyor bo'ladi. Tayyor bo'ladi, uziladi. Ha, endi kvadrat uziladi. Har kun uziladi. Sort qanaqa ta? Bodringda. Eh, bir galanski bu. Galanski? Ha. Yo'q, orzudan ham yaxshi bu. Orzudan ham yaxshi. To'y kelgan opalarimiz ishlashyapti. Orzular eskib ketdi o'g'lim. Eskib ketdi. Endi zamonga qarab sal kasalga chidamsiz bo'ldi bu hozir. Hozir bular kasallikka chidamli. Endi bodringi siliq bo'ladi. Ularda endi bujur-bujur o'ldi. Endi eski navda endi u. Demak, bu yangi hozir. Bular yangi nav. Bitta savol bor. Birinchi shu qaral ekan nimaga e'tibor berish kerak? Yangi dehqonchilik boshlayotgan nimaga masalan ekdi, o'sib chiqishdi bo'lsa nimaga asosiy ahamiyat berib turish kerak? Endi bu yosh bo'ladigan narsada parvarishi o'sha chopilishdan tortib tosh shlankani qo'yishgacha e'tibor berish kerak. Shlankani misol nimasiga e'tibor beradi shlankani? Mana. Hozir bu shlanka maytdi mana. Boshida. Ha. Katta bo'lgan sari bunday olib kelinaveradi. Demak tomiri cho'zadida to'g'rimi? Tomiri mana shu yerga qarab keladi u. Agar mana shu yerda bo'ladigan bo'lsa, bu ham erincha qo'piradi, mana shu yerda o'ziga tomirni osib qoladi. Ha, suvda oqib qolsa tomir ortaveradi. Ha, mana u bo'yiga kelganda kuchaytmay qoladi. Ha, demak shlangni faqat yon tarafga oqib qochib, bir qarichcha oqib qochaveradi. Endi olaversa buni vaqtida mo'larni olish kerak mana. Nimaga u? Qo'shimcha kuchda unga to'g'rimi? Kuch, ha, kuch men bodringda qoladi-da. Xomtaylar mana, mana hozir xomtay qildim-ku mana, mana. Xomtay degani mana yerdan o'tib chiqadiganlari bo'ladi. Qo'shimcha bunday ketadiganlar. Ularni olish kerak. Mana yerda bitta ko'rsatsiz bo'ladimi? Mana shu yerda bitta hamta xomtaygina. Ha. Biz kechagina uzib qo'ydik-da buni. Ha, mayli, mayli. Mana. Mana mashinada olib tashlash kerak. Keraksiz joylari. Ha, mana mana. Shaxlatda bu shaxli kerak bo'lsa bizga. Ha, kerak emas ular. Mana bo'yiga kelganda ini shaxlash kerak. Ha. Ini yaxshi bo'ladi. Ini hadiga nima? Hosil ko'proq bo'ladi. Hosil ko'proq bo'ladi. Hozir maytdan mana maytdan 4 talarni olib tashaganmiz mana. 3 ta shaxda yo'q mana. 2 ta 3 ta to'g'ri mana hammasi 3 tadan yo'q. Bularda bo'lgan. Agar o'shani olmasangiz mana o'smaydi. O'smay qoladi. Tog'a endi yana bitta savol. Bratasi u endi bilmaydigan odam uchun endi o'rgataman desa o'rgatasizmi? Albatta o'rgataman. Keyin undan tashqari bodringda xaridoringiz bormi yo'qmi bilmadim, sotasizmi? Sotasizlarmi? Ha, siz. Albatta sotamiz. Telefon raqamingizni aytsak bo'ladimi ekranga? Telefon qilsa bo'ladi. Nechta telefon raqamingiz? 99lik. 99lik. 316. 316. 1031. 1031. Ismingiz? Obidjon. Obidjon tog'a. Obidjon aka, Obidjon tog'a. Imkon qadar do'stlar, mana sizlarga ma'lumot berishga harakat qildik. Xato, kamchiliklarimiz bo'lsa, uzr so'raymiz. Yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosib qo'yasizlar. Pastda podpisatsiya tugmachasi bor, uni ham bosib qo'ysalar, biz xursand bo'lamiz. Avvalambo sizga rahmat. Sog' bo'ling. Rozi bo'lingmi? Chunki biz to'g'ri savol berdikmi? Yo, to'g'ri. Ya, xursandman. Biz hali berolmagan savolimiz bormi? Yo'q, ha? Yetarli bo'ldi. Hammani imkon qadar. Mana kimgadir agar zarur bo'lsa,
Mabada kimga şu maslahat kerak bo'lsa, qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. O'zimiz bilganimizcha. Aha. Biz agronommasmiz. Biz oddiy bir dehqonmiz. Haqiqiy dehqon. Ha. Endi biz agronom bo'lsak ekan, endi mo'liqqa muncha bunaqa desak, endi biz o'zimiz bilganingiz aytib. Bilganimiz aytyapmiz. Agronomli boshqa, dehqon boshqa, to'ppa to'g'ri. To oxirgi savolimiz, endi yangi mana shu ko'chatni olib ekkan, ekilganda necha kunda tayyor bo'ladi mahsulot, ya'ni bodring yetish. Nimalarmi? Ha, urug'ni ekkandan keyin tayyor bo'ladi, 45 kunda tayyor bo'ladi. 45 kunda tayyor bo'ladi. O'sha sotuvga tayyor bo'ladi. Ha, ha. Bu uy sharoiti ham xuddi shunaqami? Endi uy sharoiti bilmayman-da. Yo'q. Endi uy sharoitida tuvak kelsangiz, biz aytgan narsa bo'lmaydi, siz aytgan narsa ham bo'lmaydi. Tuvakda bilmayman-da, endi qancha. Lekin biz sharoitimizda 45 kunda uzadi. Sizlar sharoitlarda 45 kunda. Ha, 45 kunda uzadi. Agar jilda oxirida ekkanimizda ehtimol 35 kunda bo'ladi. Çünkü biz hali quyoshdan bir hozir bir oy oldida endi sal ekkanimizga. Mesela mana hozir 10 kunda uzoqi bilan 10 kun bo'lmasa 7 kun 8 kunda 40-45 kunda tayyor bo'ladi. Agar jilda oxirida esa yerda hali nima deydi o'nim bor paytda esa yana tezroq bo'ladi. Faqat bitta nolari bor-da. O issiq mahalda ekkan bozring boshqa, hozirgi ekkan bozring boshqa bo'ladi. Boshqa-boshqa bo'ladi. Boshqa-boshqa bo'ladi. Shuncha xolos. Aytoring. Men to'g'ri uzr so'rayman, yana bitta. Mana shu navdan qiziqadiganlar uchun urug'i necha bundan sotilib olindi? Urug'inimi? Urug'ini gidetda. Biz endi pachkada olib kelamiz, 500 mingdan olib kelganmiz. 500 mingdan necha bo'ladi ichida? 1000ta. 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 Bir pachkada 1000ta bo'ladi, o'shani olib kelib ekkanmiz. Hozir 9,5 mingta ekilgan shu yerga. 9,5 mingta ekildi. Ha, 10 pachka olib kelganmiz. Uni ayollar kultivatsiya qilishadi, to'g'rimi? Yo'q, men uni o'rayapti mana. Mana ular kunora tushib ketadi mana ular o'sgandan keyin. Ular mana bunday bo'ladi. Ha, aylantirib qo'yishadi. Ha, bunday qilib aylantirib qo'yadi. O'zini o'zi olib chiqib ketadi tepaga. Ha, o'shunaqa qilib qo'yadi. Ha. Mana qo'llari ushlab oladi mana. Mana bunday qilib ushlab oladi. Qo'yganiga endi nima qilib ushlab olib ketaveradi, lekin tushib ketgan ushlamaganlarda demak kun ora mana shunday qilib o'rab chiqish kerak. Ha. Ko'rgan bo'lsalaring mana o'rab qo'yishgan ekan. Xuddi mana shu stilda. Albatta uzr so'raymiz. Yoqamiz like tugmachasini bosib qo'yasizlar. Tog'amizga rahmat. Bizdan uzoqlashmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.